Hammalaringga tuzumsizlar, charchamay ishlar qalay bo'lyaptimi? Part 2 bugun open case 100 100 goldlik buni olamiz. Evet. Muborak aka. Mash. Keyin muborak aka. Hey, mash. Yo, bu vaqtli bo'lishi ham mumkin. Да. Bitta kubit qilamiz. Sizda, блядь. Bismillah. Yo'q. Iltimos, iltimos. Iltimos. Iltimos, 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 iltimos. Amin dedi. Tushdi. Voy jalab. Chiq, chiq, chiq. Nima deb ta'riflay? Aytdim man senga, o'rta craft qilaylik dedim. Craftda bitta yo'qotardim. Sразу. This is the end. Craft qanaqa qilamiz endi? Yo'q-ku pul. 0 0. Qancha bor? 0.07 sent bor. Xullas, ko'tga kirdim. 45. 45 dan man qilardim, родной. Yo'q, bo'lmaydi. Men родной. Rahmat. Ket ota, bittasi ochib olaylik bittani. Nima bor? Nima bor? Mana ochib olaman. Ha, mana. Bilyapti. Oppa, eng og'iri tushib bo'lsa. Tavakkal, tushdi bo'lmasa nima? Ha, tushma. Mana легендарный tushgandan qancha yaxshi. Pichoqdan qancha o'tib ketdi? Ikkita. Jalab. O'zi ham дохуя pichoq oldim ekan. Tushsa shuni shishmadan deyapti o'g'lim. 45 dan qilolmaysanmi? Ha? 45 dan qilolmaysan, mo'la sotib Yo'q, beribdi. o'sha sotilsin. Нахуй nechi qo'yib tashlading mol? O'zi akasi qo'ydi. Bu 24 ta hozir o'rta. Buningni Yaxshi. sotamiz-da, ha, отменить запрос. Joyida sotib beraman sizga, родной. Men bilasiz-ku, пиздец bo'laman, пиздец. Родной, craft bilan ko'tarib beraymi? A? 24 ga qo'yamiz biz ham. 920 qani, bismillah qo'ydik. Sotilsa sotildi. Hayotingni ko'tingni yumay chiqqan ham bahor. Akeming yetdi. U ham beryapti. Dabba pichoq kelyapman. Dabba pichoq ham eng dabbasi 500 gold, родной. Mana bittasi ketdi, родной. Craft qilamiz. Craft qilamiz. Biz sehamiz. Faqat anaqa sotib olyapti, yangi haligi keyslar, ana. Ha, bu o'rtacha. Qayerdan keys sotib olyapti? Yaxshi, anaqadan magazindan. Bundan ketdi. Mana shu yerdan qayerdan? Konteynerdan ekanda. Konteyner. Eng arzonini qana, sennisini to'g'rilarmi deyim? Bo'ldi, to'g'ri, bo'ldi, shu eng arzoni. Mana arzonlar olgan. Vaqt ketdi. Ha, nima? Men nasib qilmabdi. Tavakkal qildim, bo'lmadi. Mayli, po'xoy, men baribir tavakkal qildim. Tavakkalning Ishi 5. ishi 5, to'g'ri. Ha, o'rta faqat yumpi qilardim, ta qara. 9 5 ta bundan sotib olaman. O'z po'xoy endi buni ham oqizib yuborsak. Shunchadan men beshini ham berib ketdi. Конечно. Bunaqa kirdi, Tez yo'q, deyna ko'tga. Tapir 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 qilib. Yomon og'riyapti. Ha, 200 gold qo'yding olasiz. Hozir berib yuboraman nimani? Crafting qil dabba. Crafting. Nechta? 7 degani mol. Ha, hozir zakaz berdim, ta keladi. Ne qil, men ham ko'ray. 9 ta родной, hozir bitta kelsin. Kelmaydi. Cho'cho. U yaxshi narsa qo'shibdimi? Hamma nevladi bittasi. Mana bu yumpidan zakaz berdim. Bitta ol, bitta ol. Bo'ldi. Crafting qil. O'nta bo'ldi. 11 ta bo'ldi, ko'rding? Voy jalab. Nemga tushdik? Sotamiz, sotamiz. Sotamiz, конечно. Chiqib ket, chiqib ket. Mana hatto ham. Ya bu emga 19 рынокda. Sot, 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 sot. Sot, sot. Uka, Ja arzonga sotib yuborma. 280. Yo, o'rta bo'lmasa sotilmaydi bu narsalaring. Shunga o'zini narxida qo'ysin. Ko'ryapsan. Akim, sekin sekin bu haligi qilasan, qilasan, o'xshamaydi. Qilasan, qilasan, o'xshamaydi. Qilasan, qilasan, bam, o'xshaydi deydi. Yana bitta UMP olamiz. Bunga o'xshab. UMPlar. Ya, yana bitta UMP ol. Sotilsin endi. Necha olding? 278 qil bo'lmasa, olib turib, boshqa to'g'ri. Ya 280 dan ham ara sotib oladiganlar bo'lsa jon. Ha, qo't arzonroq qilaveramizda, tezroq sotiladi bizniki. Oldin 1.13 turardi o'rta. Buning 24 mashining tursa, qani? Mashining qani? Mashining sotilsa, bitta hayotingni yaxshilab ketaman, shunday. Nechiga? 24 ga biz yaxshi qo'ydik-da, mana skinlar bilan. Lekin bilan. 23 ga 69 qilsang. Jala shu 69 bilan hayotimiz sikiyapti o'rgansan. Xo'zenta, родной. Ketamiz, qani, sotilmayapti shunaqacha. Maysenski 280 turibdi. 278 qil. 278 qilsak, birinchi sotib oladigan odam sanikini sotib oladi. To'g'ri. 278 qilsang. Nima gandon arzon endi. Juda ikki go'ltim bor, undan sotib olaveray desa. Yashaydi. Ko'rding, juda bilaman, tekis bo'lardi oldin, to'g'rimi? Gandon qo'yibmiz. Yana nima sotsam bo'ladi? Ko'ting. Yo, pochtaga sotaylik o'rta. Yedi. Ey, video davay yana bitta. UMPga puling yetmaydi, o'rta. Yetadi. Yetmaydi. Yetadi, pulim bor ekan. 27. Bor, yetadi. Ha, polni sotib olamiz baribir. Bitta bitta sotib olamiz. Mana sotib sotib. Kel, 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 kel. Menga ishonasan? Да. Ishonma menga. Mayli. И sotib olishdi, uni. Sotib ol deyapman. Down mana bilasan? Bilaman. Sadat. 5, 6 ta narx. Keldimi? Отмена qilamiz. Qimmatroq endi 5 ta beraveraylik. Kel. Endi boshqacha skindan ham qo'shib, qimmatroq skin qo'yamizda bitta. Bitta puli kallasidan cho'g'dan bo'lib ketdi. Uynadan. Bo'l, bo'l. Qo'tta kesak bo'lsa sotib olaverma. Yana ikkita kerak-da, родной. Puli yetsa bo'ldi-yu. Shan hozir top payti 100 mingga tushib qolsa, Yo'q, hech. Crafting. Bismillah. Bo'l. O'yna manimcha. Zele. To'xtat. Noli nechi ekan? 0.66. 65 qilsak sanani yomon. Qilasan, qilasan, o'xshamaydi. Bittasi sotildi, ko'rdingmi? 0.98. Yana sotib olamiz. 10 dan sotib olamiz endi. MP5 mi? Nechta? Ha, 9 ta sotib olsak 90 bo'ladi. Заказ. Crafting. Voy, sotib. Yaxshi. Пиздец, пиздец. Bu пиздец. Bu Necha real. Tur, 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 tur. Ya, man. 480, 480. Ne arzon bo'lib qolibdi bu. 480 yoz. 480. 280 turibdi. Yo'q, bunisi quyni-da. Bo'pti. Eng arzoni 1.90. Yaxshi foydada chiqding. Men uni qimmat. 1.90 qilsa ham sanigini. Men 300 da to'g'rida adashdim. Bo'l, yana bitta qilaylik. Qizli paytim. Puli yo'q endi sotilsa. Nima yetmas? Ana 24 sotilsa aytaman. Bo'ldi, ana sotildi. Qaysi sotildi? Ya'ni sotilmay qoldi. Tezcha qimmatroqlardan olaylik. Mana 10 ta qilamiz o'rta. Bitta qo'shib. Заказать etmadi. Заказать etmaydi. Hozir hammasi 10 dan ekanda. Bitta. Endi 9 ta. Bo'ldi. Chiqdi. Oling. 6 ta, yana 4 ta kerak. Mana Keldi, keldi. Yana bitta keldi. Yo'q, ikkita keldi. Bo'ldi. Mana Kerak, kerak, kerak. Ha, 10 bitta ketdi. Voy, senski. Yaxshi ba. Ani hali anaqa bor, 800 bir bolasi bormi taydi? Hech qarab sotishimiz kerak, shunda qimmatroq bo'ladi. Necha pulga tutab tur? Ya bir xil o'rta 889. Baribir birinchida ega olishadi-yu, 187 qilamiz. Joyida uka. Men craftingchiman, родной. Shoshilma, u kesak emas, MP5 larda olaverma. Nima qiziq? Boshqalarda ham, fallarda ham ol. Fal crate naqa bo'lmaydi, craft bo'lmaydi. Bo'l bo'lmasa fal olma. Fal olmaymiz. MP5 dan. Yo, qimmat ekan, po'xoymi? Aytamiki, bular po'xida. Po'xoymi? To'rtta. 9 ta. 135. Keyin keldi, yana ikkita. Ikkita ham bor. Keladimi keyin ertangi? Kelmasa sotib olishga to'g'ri keladi. Undan qildi. Ha, 16 kesdi o'shanga. 8 ta qildi. Endi ya 17 qilib yubordi. Aynan yo'q. Xullas o'shuncha o'rtama P90 arzon bo'lsa ham yaxshi-da. Yana o'sha to'g'rilaversangiz. Keldi? 11 dan mana kelyapti. Kim 10 qo'ysa sotib olaveradi endi. 10 qo'shibdi. Ana 10 ta bo'ldi. Ana. Oh, jeli. Yo, xuyna. Mayli, ya sotiladi bu ham. Bilaman, xuyna lekin qara. Musor. Mayli. To'xta. O'zi men hozir вообще super yerda qilyapman. Uni man kamunda kaminga o'tkazsak, rarega o'tkazsak. Eng arzoni 40 sentmi shunda? Ha. Yaxshi. Am i i i i i i i Uni 10 qilaylik bilan hozir musor beradi. Gold yetmaydi, родной. Sotmadingiz haligini? Ya, sotmadik ya, родной. Ikkita P90'imiz bor. Buni sotamiz. Nechaga? 0.45 ga sotamiz. 0.47 ga olgan narsamizni hozir nima qilyapmiz, bilyapsan? Sotiladi, lekin niyat bor hozir. Anu 24 sotilsa ishlatib olsin sizga. O'sha pizdez imka tushiruvdim aka, tushirdim. Bitta qoldi. Akam endi o'tkazingda. Tashlasa oxirini sotib olganman. Sotmadi ishni. Yo'q, endi Gadingiz. Sotilmaydi. 1.12 ga 10 ta olamiz. 8 ta olamiz. Necha puldan turibdi? 0.8 ta narsa. Qimmatlashib boradi. 6 ta. 2 4 6 ta. Yana to'g'ri narsa. Crafting. Crafting. Ya bitta kerak ekan. Родной bitta kerak ekan. Taq taq. Taq taq polvon. Xuddi. Endi bitta oshib ketdi. Gandon ham shu. Yo'q, oshmabdi. 9 ta hali. Qaysi amon? Yana o'sha fiyat. Ya o'zi mana shu yaxshi, родной. Mana shu tushsa xursand bo'lib turaver, anu haligi gandon 100 pijadan ko'ra. Bu qimmatroq turibdi. Qimmatlashyapti gandon, ko'ryapsizmi? 198. Tez sotib olishadi. Mana aytdim. Menga ishonmaysanmi o'rta? Drabaklarda qilsa bo'lmaymi? Ular ham craft bo'lmaydi, родной. Bo'lmaydi. Mo qara 10 ming ta olmoqchi ekanman. Ko'taramiz. Qanaqasidansan? Men qorasidan. Ko'tar. Yeban nakleyt qilyapman. Родной o'zingiz bosingchi. Bismillah, iltimos, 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 iltimos. Voy seni. Katta o'rta nimada yuvmagansan? O'rta nimaga? Chiqolmay turibdi tabban. Nimaga bilan musurib qolyapti hayot? Hayot. Ya bir hafta o'ynab ko'rib. Remmi. Ijara biz sizlar to'yda o'chirib yo'q, yozadi. Ko'tar. Qo'y, balkim omad kelib qolsa. Best moment bo'lib qoladi. Mana shu to'pachada qilsa bo'ladimi? O'shani bitta sotib olaylik, zarar qilmaydi. Aynan X qo'taq qolib qo'yishdimi? Ko'rsa. Ha, bo'larkan. Qayerdan qilyapsan sen? Qayerdan ko'ryapsan qilishni? Menga po'x qo'y. Ko'rib olaman 8 bo'lsa. Keldi, o'tam. Rahmat. Voy, sizga yana tushyaptimi? Katta yeyapman, to'rtaman. 1.90. Haligi 9 tushyapti. Foydada bizda. Voy. Sen nima bo'lsa tusham. Ko'karamligimiz biz. Yo'q. Ko'karib o'tib ketamiz. Man orzu qilardim, o'zimni akkauntimda qilardim craft. O'rta karbonimni sotib, полный craft qilyapman, tiqib yuboryapman. Karbon yo'qotdim hozir. Sen o'zingcha keys ochib 47 sent yo'qotding. Man полный Inventarga yo'q. Qo'toq ham yo'q, karbonim qolmadi. Qo'toq qolmadi karbonim bittasi ham. Bitta harom kalash bor, xolos bo'ldi, yo'q. Hozir top 20 ta olamiz, ishonch. Jiddamikin? Yo'q, yetmas. 15 ta qil o'zi. 19 ta olamiz. 15 tasi keldi. Craft. Qani bismillah. Bo'l. Qani bismillah, yana ash 100 dan ham ko'tarilsa bo'ladi, turdi. Vo, deagle. Ozdan, lekin arzon. Mayli, Musa, bundan ko'ra dalboy sendan ko'ra yaxshi tushdi. Qani, deagleimiz qani? O'ta arzon tashan. Ne kerak qilsa bo'lmaydi deagle'ni? 45. 45. Ya, Ya qilsa bo'ladi. Qilib bo'lmaydi, Bitta qilib ko'raylik, bitta qilib ko'raylik tavakkal. Mana, qara, crafting qilasan, bitta shu singlim oladi. Yiban kategoriyasi boshqa uni. O'ynab bersammi yo mana shu хуёвый skinni? O'zimda bor, starterga bor edi menda. A, siz qizli paytlaringiz prime davringiz yana. Ay. O'ta yomon o'ynab qo'yganmizda prime nishon. Best duo deganda biz uchun. 5 ta o'ynab turib 5 marta tap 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 og'zib berib yuborganmiz. Go'rga chiqib, блядь. Hozircha yoda nas. Nas. Nas biz. O'yin обновление kelsa qaytasan ketayapsan yana. Хуёвый. Мусор biz, o'rta мусор. Qani biz bo'ldi. Shu oxirgi marta craft qilishimiz. Tushda tushda bo'lsa ketamiz. Tavakkal. Yana Man goldini tugatish uchun qilyapman. Ya akamdan so'radim, akam Xbetdan xudo xohlasa dedi. Ya. Shayton bunaqa qilyapti. Endi bular Xbet haqida, yo'q, man qo'shilaman deyapti. Xudo xohlasa. Yep, bil. Odam emas ekansiz. San bilan Ya akam aytdi Xbetdan shu oxirgida dedi, tushirib beraman aka deyapti. 200 gold tushirib beraman deyapti. Ya kam u. Ne? 1000 tushirsin. Men ну o'ylab ko'raman deyapti. Shimamanman. Aka javja shimor uraman desam bo'ldi va ketdi. Bo'ldi. Boshqa Oxirgi marta qilaylik. Qolmadi. Voy, ko'tingga tiqib qo'yibsan-u. Yo, no'g'ri yetdingni.